Assalomu alaykum do'stlar. Uy bekasi kanalga xush kelibsiz. Bugun sizlarga anor mevasini inson organizmi uchun qanchalik foydali ekanligi haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Kamqonlikda har kuni anor sharbatini ovqatdan oldin 3 mahal yarim stakandan 2 oy ichsangiz, kamqonlikdan xalos bo'lasiz. Qon bosimini tushiradi. Anor urug'i ayniqsa qon tomir kasalliklari bor insonlarga juda foydali. Anorning ichki yupqa po'stini quritib, choyga qo'shib ichilsa, xotirjam bo'lishga va tinch uxlashga yordam beradi. Gormonlar harakatini yaxshilaydi. Anor urug'ida shunaqa yog' borki, organizmdagi gormonlarni me'yorlashtirib, qayta tiklaydi. Shuning uchun anor urug'ini tashlab yuborishga shoshilmang. Ularni iste'mol qilish kerak. Ayniqsa, ayollarimiz hayz oldi og'riqlar, bosh og'rig'i va klimaksda juda foydali. Tomoq va og'iz bo'shlig'ini yaxshi tozalaydi. Buning uchun anor po'stlog'ini qaynatib, og'iz bo'shlig'ini tez-tez chayib turish kerak. Angina, faringit, stomatitda juda yordam beradi. Tezda mikroblarni o'ldiradi. Anor sharbati insulinni o'rnini bosadi. Har kuni 60 tomchi sharbatdan 4 mahal ovqatdan oldin ichib turilsa, natijasi 3 kunda bilinadi. Qondagi shakar miqdori kamayadi. Nurlanishdan saqlaydi. Anor sharbati ayniqsa nurlanish ko'p joyda ishlaydigan va yashaydigan insonlarga juda foydali. Terini davolaydi. Anor po'stidan tayyorlangan kukun teri kuyganda, shilinganda katta yordam beradi. Gijjalarga qarshi alkaloidlar, piltervin, izopiltervin va metilizopiltervinlar bor. Чем пишется?